بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. الله سبحانه وتعالى يردم وتوفيق إلى بندن 3 كن أولدن mazkur ruhiy tarbiya deb atalmish mo'min musulmon bandaning ichki dunyosini turli kirlardan, dardlardan, kasalliklardan, bemorliklardan poklashga bag'ishlangan poklanish deb atalmish birinchi qismi nihoyasiga yetdi. Mo'min banda o'z qalbini, o'z ko'ksini, o'z ichki dunyosini yolg'on, bo'xton, chaqimchilik, kibriyo, mutakabbirlik kabi turli xastaliklardan, bemorliklardan, kirliklardan tozalaganidan keyin ularni o'rnini yaxshiliklar bilan tiklash zarurligi, axloqiy go'zal sifatlar bilan tiklanish zarurligini tiklanish deb atalmış ikkinchi qism darslarimiz boshida aytib o'tdik. Ana o'sha poklangan qalbni endi mo'min musulmon banda o'ziga kerak bo'lgan maqomlar bilan tiklashi lozim. Maqom nimaligini ham aytib o'tdik. Maqom mo'min kishidagi go'zal sifat bo'lib, ana shu sifat uni qalbiga joylashadi va doimiy sifatiga aylanadi. Maqom degani turish degani. Ya'ni unda go'zal sifat bo'lib turib qoladi. Vaqtinchalik emas, bir kun, ikki kun, bir oy, ikki oy, bir yil, ikki yilga emas, doimiy umr bo'yi uni ajralmas qismiga aylanadi. Ana shu sifatga oid unga bir ish yo'liqqanda o'z-o'zidan sifati ishga tushib, uni shariat asosidagi muomalasini qiladi. Ana shulardan tavhid maqomi, tavhidga asoslangan ibodat maqomi va eng muhim maqomlardan biri bo'lmuş ixlos maqomi to'g'risida o'tgan kunlarda suhbat o'tkazdik. Bugun siz muhtaramlar bilan, azizlar bilan yana eng muhim mo'min musulmon o'zida kasb qilishi lozim, labud, farz bo'lgan maqomlardan biri sidq maqomi to'g'risida Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda qo'limizdan kelganicha suhbat o'tkazamiz. Arabcha sidq so'zining bizdagi tarjimasi sodiqlik, rostgo'ylik kabi so'zlar bilan tarjimaga aylantirilgan. Sodiqlik degani o'zi shu arabchani bir ko'rinishi, turlanishi. Arablar sidiq desa biz sodiqlik deymiz, sadoqatli deymiz, rostgo'ylik deymiz. Bu so'zlar sidiq so'zini ba'zi bir qirralarini ifoda etadi. Sidiq so'zi o'zi lug'atda kizib yolg'onni teskarisi bo'lib, lug'at ulamolari sidiq so'zini qattiq metin deb tarjima qilishadi. Sidiq o'zagi qattiq metin ma'nosini bildiradi. Sodiqlik, rostgo'ylik, sadoqat qattiq bo'lganligi uchun, asosli narsa bo'lganligi uchun, mustahkam narsa bo'lganligi uchun shu ism bilan nomlangan. Yolg'onchilik tagi puch bo'lganligi uchun, bo'sh bo'lganligi uchun, asosi yo'q bo'lganligi uchun kizib deyilgan. Bu kizib bo'sh degani, yumshoq degani, ya'niki tagi yo'q degani. Sidiq so'zi ana qattiqlik, metinlikni lug'atda ifoda etar ekan. Ruhiy tarbiya ustozlarimiz, qalb dardlarini tabiblari, qalbdagi turli xastaliklarga shifoni
Allohni kalomidan, payg'ambarni sunnatidan topgan mashoyixlarimiz bu sidiq maqomini ham ilmiy asosda ta'rifini berganlar. Ulardan birlari Imom Kafaviy sidiqni aytadilarki, sidiq gapni vijdondagidek va haqida gap yuritilgan ma'noga barobar tarzda keltirishdir. Ya'ni vijdonida, irodasida nima bo'lsa shuni aytadi. 200 namozini qilib ichida boshqayu ustida boshqani aytmaydi. Vijdonida bor narsani aytadi va o'sha vijdonidagi bor narsa aytilganligi voqelikka ham to'g'ri keladi. Nimani haqida gapirayotgan bo'lsa, shunga barobar ikki tarafdan to'g'ri keladi. Bu shartlardan birortasi vujudga kelmay qolsa, deydilar, sodiqlikka tugal bo'lmaydi, futur yetadi. Imom Jurjoniy aytadilarki, sidiq gapni voqelikka to'g'ri kelishidir. Ko'rim turibdiki, ikki tarifda ham gap to'g'risida ketyapti. So'z. Demak, bu rostgo'ylik ma'nosini, sidiqni rostgo'ylik ma'nosini anglatyapti. Abdulkarim Qushayriy, Imom Qushayriyning ta'rifi keng ta'rif bo'lib, u kishi aytadilarki, sidiq. Holida bir narsa aralashmagan, e'tiqodida shubha yo'q, amalida ayb yo'qlikdir. Demak, e'tiqodi pok, 100% islomiy aqidani egallagan, qilayotgan amalida nuqson yo'q. Hamma amali shariatga to'g'ri keladi. Holi, ya'niki qalbi pokiza. Bir narsa aralashib, uni kir qilgani yo'q, chang bostirgani yo'q, noto'g'ri holga yo'llagani yo'q. Ana sidiqni ta'rifi mana shu shaklda bo'lar ekan. Buyuk tasavvuf mashoyixlaridan Imom Junayd radhiyallohu anhuga kishilar savol bergan ekanlar. Hay Imom Junayd, sidiq bilan ixlosni orasida farq bormi? Sidiq deymiz, ixlos deymiz, ikkovi bir-biriga o'xshab ketyapti. Orasida farq bormi? Deb so'raganda, ha, farq bor. Sidiq asl. Ixlos shoxobcha, fara. Sidiq har bir narsaning aslidir. Ixlos uni shoxobchalaridan bir shoxobchadir. Sidiq ish boshlanishidan oldin ham bo'ladi. Gap sifatida, iroda sifatida, niyat sifatida bo'ladi. Lekin ixlos ish boshlangandan keyin bo'ladi. Ana farqi mana shundoq deb aytgan ekanlar. Ana sidiq sifati eng muhim sifatlardan, eng asosiy sifatlardan bo'lganligi uchun Alloh subhanahu va taolo o'zining Qur'oni Karimida bu sifatni bir qancha oyatlarda madh etgan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين الله سبحانه وتعالى Bu oyat karimada marhamat qilib aytyaptiki, yaxshilik degani yuzini mag'ribga,
yoki mashriqqa qarab burishdan iborat emas. Yaxshilik degani bu Allohga iymon keltirish, oxirat kuniga iymon keltirish, farishtalarga iymon keltirish, Allohning kitobiga iymon keltirish va payg'ambarlarga iymon keltirish. Shu bilan birga mol-u dunyoni o'zi yaxshi ko'rib turib, yaxshi ko'radi. Mol, dunyo o'ziga kerak, yoqadi. Xush ko'radi, lekin shu yaxshi ko'rib tursa ham birovlarga beradi. Beradi. Kimga beradi? Qarindoshlarga beradi. Yetimlarga beradi. Ko'chada qolgan yo'l bolalari deydi, vatanidan ayrilib qolgan yordamga muhtoj kishilarga beradi. Va yana shundek soil so'rab yurganlarga beradi, tilanib yurganlarga beradi. Ana molni ham joyida sarflaydi. Undan keyin va aqomas solata va ataz zakata val mufuna li ahdihim idza ahadu والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا أولئك هم المتقون. صدقاني خير إحساني مقبولب ينا أشخص إشلار بار نمازني تولتوكس أقيدلار قائم خلدلار زكاتني بردلار أگر بروغ أهد برسلار أهدلارغا وفاق لدلار qiyinchilikda ham, og'irchilikda ham, shiddat paytida ham sabr qiladilar. Ana o'shalar sodiqlardir. Ana o'shalar muttaqilardir. Ko'ryapsizlarmi? Qancha sifatni sodiq bo'lish uchun kerakligi. Bilib bilmay yuzini u yoqqa, yuzini bu yoqqa burishmas. Asos iymon. Alloh taologa iymon, qiyomat kuniga iymon, farishtalarga iymon keltirish, Allohning kitobiga iymon keltirish, payg'ambarlarga iymon keltirish. Ana shu iymonini tasdig'i sifatida o'zi yaxshi ko'rib turgan, o'ziga kerak mollardan birovlarga berish, qarindoshlarga, yetimlarga, ko'chada qolganlarga, soyillarga, muhtojlarga haligi moldan berish ham sodiqlikni alomatlaridan bittasi. Namoz o'qish, zakot berish, ahdiga vafo qilish, qiyinchilikda yo yengilchilikda, shiddatda hamma joyda sabrli bo'lish bu sodiqlarni sifati ekan. Ana shu sifatlarga ega bo'lgan bandalar Allohning huzurida sodiq, sadoqatli bandalar bo'lar ekan. Taqvodor bandalar bo'lar ekan. Boshqa bir oyatda Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadiki, qolallohu hada yawmu yanfa'ul siddiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada zalikal fawzul azim. Alloh taolo qiyomat kunida marhamat qilib aytar ekan. Bu kun shunday kuniki, u kunda siddiqlarga sidiqlari manfaat beradi. Siddiqlarga sidiqlari manfaat beradi. Ularga daraxtlarining ostidan suvlar oqib turgan jannatlar beriladi va u jannatlarda ular abadil abad qoladilar. Mana bu narsa juda ulkan yutuqdir. Ana sidiq darajasiga erishish, siddiqlardan bo'lish bandani buyuk bir baxti ekan. U qiyomat kunida o'z egasiga manfaat berar ekan, foyda berar ekan, naf berar ekan. Ana shu siddiqligi tufayli banda daraxtlari ostidan suvlar oqib turgan jannatlarga sohib bo'lar ekan. U yerda bir muddat qolmasdan, balki abadul obod
doimiy ravishda qolib rohat farog'atda bo'lar ekan, ulug' buyuk yutuqqa erishar ekan. Boshqa bir oyatda Alloh subhanahu va taolo aytadiki: "Va man yuti'illaha var rasula ulayka ma'allazina an'ama Allohu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-solihin va hasuna ulayka rafiqa." Kim Allohga itoat qilsa, rasulga itoat qilsa, ana o'sha Allohga va rasulga itoat qilganlar Alloh ne'mat bergan zotlar bilan birga bo'ladilar. U ne'mat berilgan zotlar nabiylar, siddiqlar, shahidlar va solihlardir. Ular qandoq ham go'zal rafiqlar, do'stlar, sheriklar. Mana shu oyatda Alloh subhanahu va taolo Allohga itoat qilgan, Rasuli akram alayhissalotu vassalomga itoat qilgan bandalarga o'zining eng muqarrab zotlarini, do'stligini, rafiqligini va'da qilyapti. Shularni birinchi safida, birinchi o'rinida nabiylar turibdi. Ulardan keyin siddiqlar. Siddiqlar shahidlardan ham, solihlardan ham oldin kelishyapti. Shuning uchun ruhiy tarbiya ustozlarimiz aytadilarki, siddiqlik darajasi nabiylik darajasidan keyingi darajadir. Shu oyatdan chiqdi. Ana siddiqlik darajasiga erishish bu juda ham buyuk narsa hisoblanar ekan. Boshqa bir oyatda Alloh subhanahu va taolo aytadiki: "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha va kunu ma'as-sodiqin." Ey iymon keltirganlar, Allohga taqvo qilinglar va sodiqlar bilan bo'ling. O'zingiz sodiq bo'la olmasangiz, yonida yuring. Shularni o'zingizga lozim tuting, suhbatini toping, birga bo'ling. Ana sodiqlarni martabasi qanchalik ulug' ekanligi. Endi payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning sunnatlari, siyratlariga o'tadigan bo'lsak, Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning eng yorqin sifatlaridan biri sodiqlikdir. Uni hatto jahiliyat ahli ham bilar edi. Shuning uchun hali islom yo'g'ida Qur'on tushmasdan turun, Rasul akram alayhissalotu vassalom payg'ambar bo'lmaslaridan turun, jahiliy arablar u kishini Muhammad as-sodiq derdilar. Ya'niki rostgo'y edilar. Gap so'zlarida sodiq edilar. Amallarida sodiq edilar. Niyatlarida sodiq edilar. Barcha xatti-harakat, sakanot, gap so'zlaridan sodiqlik yaltirab ko'rinib turar edi, zohir bo'lar edi. Shuning uchun kofir bo'lgan, mushrik bo'lgan, axloqsiz bo'lgan xalq ham u kishini tan olib, sodiq sifati bilan sifatlar edi. Ana shu sifat payg'ambar bo'lganlaridan keyin kamoliga yetdi. Sahobalardan birlari aytadilarki: "Qala li habibi va huwa sodiqul masduq." Mening habibim, payg'ambarim, u sodiq va masduq zot menga aytdi. Lar. Sodiq degani, demak sodiq. Masduq degani sodiqligi tasdiqlangan zot Alloh tarafidan. Ana payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom, payg'ambar, rasul, habibi robbil alamin, xotaman nabiyin va barcha sifatlari bilan birga sodiqlarning imomi, siddiqlarni shayxi, ularning rahbari, namunasi, habibi, yo'lboshchisi edilar. Shuning uchun u zoti va barakotning hadislarida ham, gap so'zlarida ham sidiq o'zini o'rnini topgan. Payg'ambar alayhissalotu vassalom o'zlarining mashhur hadislaridan birida ummatlariga murojaat qilib aytadilarki: "Alaykum bis-sidqi. Fa inna-s-sidqa yahdi ila al-birri va inna al-birra yahdi ila al-jannati
وَمَا يَزَالُ الرَّجْلُ يَصْدُقُ وَيَتَحَرَّ الصِّدْقَ حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللّٰهِ صِدِّيقًا اِيَّاكُمْ الْكَذِبَ فَاِنَّ الْكَذِبَ فُجُورٌ وَالْفُجُورُ يَهْدِي اِلَى النَّارِ مَا يَزَالُ الرَّجْلُ يَفْجُرُ وَيَتَحَرَّ الْفُجُورَ حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللّٰهِ كَذَّابًا Sizler özünüzge sıdıkını lazım tutun. Sadıklıkını mahkem tutun. Çünkü takitle aytaman, sadıklık yakşilikke başlaydı. Yakşilik cennetke başlaydı. Bir kişi sadık bulup gapını, işini hammasını sadıklık bilen alıp baradı ve daim işi de sadıklıkını telleydi. Sadıklığını istemiyorum topup tellep emelini kıladı. Barıp barıp ahırı Allah'ın huzuru da siddiklerden de bir yazıladı. Zinhar ve zinhar yalgancı bulmayın. Yalganga yakın kemeyin. Çünkü ben takitle beytemeyin ki yalgan fucurge başlaydı. Fucur dozakge başlaydı. Ve bir bende yalgan yapırıp yuradı. Yalganını izlep yuradı. Barıp barıp Allah'ın huzuru da kezzaplardan bulup, yalgancılardan bulup yazılıp kaladı. Ana sıdıkını, haletini karayın. Sıdık öz egesini bagana mahbagana barıp cennetke alıp kiradigan bir hıslet eken, bir sıfat eken. Şunun için her bir mümin, her bir Müslüman bu makamını egelleş için hareketini kılış gerek. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin suyuklik nebireleri Hasan ibn Ali radıyallahu anhu rivayet kıladılar. Ben babamdan, Habibim Resulullah'dan bir hadisini yad aldım. Bir rivayette eşittim dediler. Da' ma yurbike İlâ mâ lâ yurbîke. İnne s-sidqa tumanînetun ve innel kizbe ribetun. Peygamber aleyhissalatü vesselam etediler ki, sen özünü şubhâge koyyetken narsanı taşlegin de, şubhası yok narsanı mahkem uçlegin. Seni kelleyin aylentir yaptı. Şak şubhaga sal yaptı. Onu taşa. Şubhası yok. Doğru kattık bilgenler senin mahkem uçla. Doğru seni. Bilip koygun. Sıdık. Bu hatırcamlıktır. Yalgan. Şak şubhadır. Daim şunda buladı. Yalgancının tinci bu meydi. Ozu yalganı yapıp koyup elenlep duradı. Bro bilip koymadı mekin. Ya ki arkamdan basıp kemez mekin. Degen tasfisi var. Sadıkça sıdkını aytadı, sabit duradı. Allah'dan sevap umudu da, bir ağı hemmesi cahide. Yine bir uzun hadis var. Ben Arapçasını aitmezsen sizlerge, Uzbekçe tercümesini yem aitsem buladı. Hop, sahabalardan birileri aitediler ki, biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin huzurları da oturgan idik. Bir kişi kirip geldi. Min ahli Necd'in sairur ras ve lehu deviyyun. O Necd diyarıdan kegen adam. Necd degeni Hicaz yerlerini şarkı tarafı da sahra Arabi adamlar, yani sahravi adamlar, talim körmegen, terbiye körmegen, medeniyet, başkadan havarı yok adamlar. O şey. Yani korunuştan bilinip duradı. Bu falan yerli geken değildi. Köçedeki desem hemen bilip duradı. Gördük. Saçları tozgen. Halatı o şey bilinip durup da. Ne madır da kudura yaptı ya düşünü bu meyde. Yapırıp kel yaptı ya düşünme yapmaz. Falan meddene ulim annehu yes'alu anil islami. Yakın kegen de dikkat verip kulağı asasak İslam'dan sonra yaptıken. İslam'ın
manga o'rgating deyaptilar payg'ambarga alayhisalotu vassalomga. Shunda faqala rasul sallallohu alayhi vasallam xamsu salovatin fi kulli yawmin va layla. Islomning adabida bir kunda dedilar va kechada 5 vaqt namoz dedilar. Haligi odamga sochi to'zigan, sahrodan kelgan, hech narsani bilmaydi, bir og'iz men islomni o'rgatib qo'ymanga deyapti. Qisqa qilib aytdilar, o'shunga mos qilib aytdilar. Bir kecha kunduzda 5 vaqt namoz dedilar. Hal alayya g'ayru? Undan boshqa yana bir narsa bormi? Mashindan boshqa namoz bormi? Dedilar. Rasululloh aytdilarki, la illa anta tatawwa. Boshqa namoz yo'q, farz namoz yo'q, lekin o'zing nafil o'qiyman desang o'zing bilasan dedilar. Keyin aytdilarki, savm Ramazon dedilar. Gapni qisqaraman qarang, Ramazonning ro'zasi dedilar. Boshqa gap yo'q, tutasan ham yo boshqa ham yo'q. Ramazonning ro'zasi. Dedilar, haligi sochi to'zigan odam hal alayya g'ayru. Boshqa yer ro'za ham bormi Ramazon ro'zasidan boshqa dedi. Rasululloh aytdilarki, la illa anta tatawwa. Yo'q, boshqa ro'za yo'q. Lekin o'zing nafil tutaman desang o'zingni ishing dedilar. Summa zakara Rasululloh sallallohu alayhi va sallam zakat. Keyin Rasululloh zakotni aytdilar. Zakot bor dedilar. Haligi odam aytdiki, hal alayya g'ayruha? Menga shu zakotdan boshqa yana moliyaviy ibodat bormi? Dedilar, la illa anta tatawwa. Yo'q. O'zing yana nafil bir sadaqa qilaman desang, o'zingni ishing. Fa adbara ar-rajul. Haligi odam shuni eshitdi-da, shart orqasiga burilib qaytdi. Qaytib ketyotib aytdiki, Allohga qasamki, mashindan ziyoda ham qilmayman, kam ham qilmayman dedi. Ketyotib aytib ketdi shuni. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, aflaha in sadaq. Agar gapida sodiq bo'lsa najot topdi shu dedilar. Ana gap so'z bo'laverar ekan-u, sidiq kerak ekan-da. Shuni aytdilar. Ortiqcha narsa emas, 5 vaqt namoz, roza, zakot. Endi o'sha vaqtda shular bo'lganda. Shuni aytganda haligi odamning gapi shu. Qasam ichamanki, bundan ortiq ham qilmayman, kam ham qilmayman dedi. Ha, Rasululloh aytdilar, agar dedi shu gapida sodiq bo'lsa najot topdi, jannatning egasi bo'ldi. Mana shu demak holat ekan. Bunaqa hadislar, oyatlar nihoyatda ko'p. Ularni jamlab, o'rganib, tartibga solib, tahlil qilgan ruhiy tarbiya ustozlarimiz, uni hayotlarida o'zlaridan o'tkazib tajriba qilgan shogirdlarga o'rgangan mashoyixlarimiz aytadilarki, sidiqni 3 darajasi bor. Bittasi gap so'zda, ikkinchisi amalda, uchinchisi holda. Ya'ni mu'min musulmon odam sodiqlardan bo'layin desa, gap so'zi hammasi rost bo'lsin. Sodiq bo'lsin. Ikkinchisi amalida sodiq bo'lsin. Uchinchisida holida, ya'ni ki vijdonida, qalbida, ichida sodiq bo'lsin. Ichi boshqa, tashqi boshqa bo'lmasin. Ana shu narsa demak manfaat beradi, foyda qiladi, egasiga katta martabalarni beradi. Imomi Hujjatul Islom Abu Hamid G'azzoliy rahmatullohi alayh o'zlarining buyuk kitoblari Ihyo Ulumiddinda shu sodiqlikni 6 turini, 6 darajasini gapirib o'tganlar. Bittasi deganlar u kishi gap so'zdagi sodiqlik. Bu sodiqlikka shu og'iz bilan aytiladigan gap so'zlar kiradi. Og'izdan chiqib insonni amali ham bo'ladi, mana zikr, boshqa hamma narsalar bor. Demak, mana shu narsalarda sodiq bo'lsa, shuni to'g'risini aytsa, voqelikdagini aytsa, ana gap so'zda sodiqlik darajasiga erishadi. Ikkinchisi niyat va irodada sodiqlik. Bir odam bir niyati, bir narsani qilmoqchini iroda qiladi, lekin shu ham sodiq bo'lsin. Birov boshiga bir musibat tushsa yoki bemor bo'lib qolsa,
musibatim arisa yoki kasaldan tuzalsam bir xayr ehson qilib yuboraman deydi. Shu niyat. Iroda. Endi tuzalgandan keyin esidan chiqib qolsa u odamni sodiq deb bo'ladimi? Yo'q. Niyat sodiq emas. Niyatni qildi, lekin tasdiqlamadi. Aynib ketdi. Kasal vaqtida Alloh taolo esiga tushdi. Tuzalgandan keyin esidan chiqib qoldi. Boshiga musibat tushganda Robbul alamin yodiga keldi, yordam so'radi. Uni yo'lida sadaqa qilishni atadi. Lekin musibat boshidan ko'taruvdi Alloh, esidan chiqib qoldi. Bu odam niyatida ham sodiq emas, irodasida ham sodiq emas. Yana bittasi azmi qarordagi sodiqlik. Niyatam turibdi, iroda ham ketdi, endi biroq aytdiki, tamam. Men palon yaxshi ishni qilaman. Niyat qildim, palon bo'lsa, tuzalsa, ketsa degan shartam yo'q. Azmi qaror qildi. Men dedi, palon ishni qilaman. Aytaylik, palonchi kambag'alni oilasini o'zimni qaramog'imga olaman. Shularga yordam berib turaman, deb azmi qaror qildi. Agar shu azmi qaroriga sodiq bo'lsa, haligi o'zi niyat qilgan oilaga haqiqatdan qarab turadi. Buni sodiq deymiz, azmi qaroridagi sodiq odam deymiz. Agar ko'pchilikning ichida aytib, qarsaga olib, o'zor ekan deb gazeta jurnallarga yozib, palonchi atadi desa-yu, keyin esdan chiqib qolsa, u odam kazzob bo'ladi. Azmi qarorida yolg'onchi odamga aylanadi. Xo'p, yana bittasi aytiladiki, amalda. Amal. Amalga namozni olaylik. Birov namoz o'qiyapti. Shu namozida sodiq bo'lsa, uni tashi bilan ichi bir bo'lib, butun vujudi bilan xushu'un huzu' ila namoz o'qiydi. Ana shuni sodiq deymiz. Lekin namozga niyat qildi. Namozni o'qishni ham boshladi. Tili bilan duolarni, qiroati Qur'onni qilyapti-yu, o'zi u yoq bu yoqqa alanglayapti. Mana bunday qilyapti, boshqa qilyapti, xushu'u yo'q. Uni sodiq deya olmaymiz. Birov juda xushu'u bilan turibdi. Qatib qolgan butun ko'rinishi xushu'uni nima qilyapti? Eslatyapti. Lekin o'sha xushu'u odamlar qarab turibdi, namozni yaxshi o'qiydi, o'qir ekan desin desa riyo bo'ladi. Xushu'u rosa sirtdan qilib turibdi-yu, xayolida bozorda yurgan bo'lsa, yolg'onchi bo'ladi. Ana ham xushu'u sirtida turibdi, ham ichida butun vujudi qaynab, Allohdan qo'rqib Allohning huzurida turganini his etib, xuddi Alloh uni ko'rib turgandek namoz o'qiyotgan bo'lsa, bu sodiq bo'ladi. Imom G'azali aytadilarki, yana diniy maqomatlarda ham sodiqlik kerak. Bu degani nima degani? Birov keldi, men yoshlik qilibman, u bo'lpman, bu bo'lpman, endi tavba qilmoqchiman. Ha, yaxshi, tavbani sharti bu, bunda bundoq qilasan. Desa, bo'pti deb o'sha tavbani boshladi, tavba qildim dedi, boshqa bo'ldi. Shu tavbasida ham sodiqlik kerak. Birov zohidman deydi, hop, zohid bo'lsa unga ham sodiqlik kerak. Zohid qandoq bo'lishi kerak bo'lsa shunday yurish kerak. Atrofga zohidman deb e'lon qilib qo'yganman, zohid bo'lib qolmaydi. Jandani kiyib, odamlar ko'rganda o'zini zohid qilib ko'rsatib ichkariga kirganda boshqa bo'lgan odamni zohid deya olmaydi. Ana diniy maqomlarda ham hammasida tavba bo'lsin, boshqa bo'lsin, namoz bo'lsin, roza bo'lsin, hammasida sodiqlik kerak. Ana o'sha sodiqlik najot. Ana o'sha sodiqlik xayr, baraka, buyuklik.
O'tgan azizlarimiz barchalari ana shu sidiqni nihoyatda madh etganlar. Hazrati Ali aytadilarki, bir odam uchdan birida sodiq bo'lsa, gapida, bergan va'dasini ustidan chiqishda va odamlarga yaxshi bir boqishda, qarashda. O'shini bajarsa deydi, sodiqligini bajarsa Alloh taolo uni odamlarga yaxshi ko'rsatib qo'yadi. O'sha uch narsaga uchta javob bo'ladi. Odamlar uni tili bilan maqtaydi, qalbi bilan yaxshi ko'radi va o'zini qabul qilishadi. Shunga o'xshagan sodiqlikni foydasi, xayr barakasi to'g'risida azizlarimiz, mashoyixlarimizni aytgan gaplari nihoyatda ko'p. Ana xulosa qilib aytadigan bo'lsak, sodiqlik tiklanish uchun, o'zining musulmon shaxsiyatini mukammal qilishi uchun har bir mu'min musulmon bandaga zarur, lozim, lobut bo'lgan maqomlardan bittasidir. Ana mu'min musulmon banda gap so'zida ham sodiq bo'lsin. Niyati, irodasida ham sodiq bo'lsin. Azmi qarorida ham sodiq bo'lsin. Azmi qaroriga amal qilishda ham sodiq bo'lsin. Har bir amalida sodiq bo'lsin. Har bir diniy maqomida sodiq bo'lsin. Hamma tarafdan sodiq bo'lishlik buyuk baxtdir. Ana mu'min musulmonlar ichida ana shunday sodiq bo'lganlar ko'p. Ulamolarimiz aytadiki, sodiqlik birinchi daraja, siddiqlik undan yuqori. Sodiqlik mana shu maydon narsalarda, gap so'zda, amalda bo'lsa, siddiqlik ham so'zlarda, ham amallarda, ham hollarda, hammasida mukammal siddiqlik bo'ladi va siddiqlarni Rasulullohdan keyingisi Hazrati Abu Bakr Siddiq. Alloh taolo Qur'oni Karimda vallazi jaa bil sidqi va saddaqa bihi. Rasululloh siddiqni keltirgan, Abu Bakr uni tasdiqlagan. Shuning uchun siddiq deyilgan. Rivoyatlarda keladi, sirat rivoyatlarida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Isro va Mi'roj voqeasidan keyin odamlarga bo'lgan narsani aytib berganlar. Men kechasi Ummuhoniyning uyida yotgan edim, biroq keldi, unga mindim, borib Baytul Masjidil Aqsoga yetdim. Ana u yerdan osmonga chiqdim. Ha, Allohni ko'rdim, bir olam gap. Yana ertalab tong otguncha kelib joyimda yotdim. Hech kim ishonmadi. Hatto musulmon bo'lib yurganlar ham ikkilanib qoldi. O'sha ikkilanganlardan bir guruhi yugurib Hazrat Abu Bakrning huzuriga keldilar. U kishi boshqalardan ko'ra hamma narsani yaxshi bilardilar. Yugurib kelishdi. Ha? Ey, g'alati gap bo'ldi. Nima bo'ldi? Mana Muhammad kechasi Baytul Maqdisga bordim dedi, undan osmonga chiqdim dedi. Shu bo'lishi mumkinmi? Bir kechaning ichida karvonlarimiz necha oylab yurib borib kelyapti. Qanaqa gap? Deganda Hazrati Abu Bakr zarracha shubha qilmadilar. Shuni Rasululloh aytdilarmi? Men tasdiqlayman. Men hozir undan kattasini ham tasdiqlab turibman. Qanaqa? Osmondan xabar keladi desa tasdiqlayapman men. Bu nima bo'pti? Deganlar. Keyin hammani boshi o'rniga kelgan musulmonlarni. Ana shu kundan boshlab Hazrati Abu Bakr Siddiq laqabini olganlar, hamma u kishini Siddiq deb chaqiradigan bo'ldi. Ana tasdiq, siddiqlik mana shunaqa maqom bo'ladi. Ana u kishini qizlari Oysha onamizni ham Siddiqa binti Siddiq deyiladi. Siddiqni qizi Siddiqa. U kishida ham ana shu maqomlar bor. Sahobalarning kiromlarining ko'plari shu maqomda bo'lgan. Keyingi davrda ham musulmon ummatida bu narsalar bo'lgan. Doim madh qilingan. Xo'p, azizlarimizdan biri aytadilarki, sodiqlik yolg'ondan boshqa bilan qutulish mumkin bo'lgan joyda rost gapirishdir deydi. Qattiq mushkulga tushib qoldi. Bir og'iz yolg'on qutqaradi. Bir og'iz yolg'on gapirsa qutulib chiqib ketadi, yo'q, baribir rost gapiradi. Ana siddiqlik mana shunaqa maqom deyiladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni sidiq sifati bilan sifatlashimizni nasib etsin. Sodiq bandalaridan bo'lishni, nasib qilganlarni siddiqlardan bo'lishini
Parvardigori olamni o'zi ta'minlagan bo'lsin. Xatolarimizni, ba'zi bir nuqsonlarimizni Alloh taoloning o'zi af etsin. Zuhd so'zi, zohidlik so'zi arab tilidagi so'z bo'lib, lug'atda oz narsa degan ma'noni bildiradi. Arablar aytadiki, men falon narsani bilishim zahid, ya'ni oz bilaman degan. Zuhd so'zi ana shu oz ma'nosidan kelib chiqib, bir narsadan yuz o'girish, biror narsadan voz kechish ma'nosiga ham ishlatiladi.